Mana shu Qo'chqorni mana Qo'qonlik qassob bola 5 million 700 ga oldi. Tirigini 90 kilo ko'rdim men, 90 kilo. Ko'ringlarchi obunachilar mana 90 kilo Mirzo oldi mana. Necha kilo? 90 kilo. 5 million 700 ga 90 kilo keldi mana. Ama uzun qo'y ekan, 90 kilo keldi, 5 million 700 bo'ldi, sifati zo'r ekan. Bitta junini olib yemlayverasan buni. Sotilgan variantidan mana. Mana Uchko'prikli qassoblar hammasini oldi, quyug'i suyug'i mana. 7 milliondan quyug'i suyu, eng balandi 115 kilo mana. Eng balandi 115 kilo, eng kichkinasi 95 kilo mana. Quyug'i suyug'i 7 milliondan bo'ldi. Sirdaryo qo'ylar ekan, Sirdaryo mana. Quyug'i suyug'i 13 ta soni mana. Sotilgan variantlaridan 65 kilodan aylanadi Qo'chqorlar. Balandi 115, kichkinasi 95. Sotilgan variantlaridan mana. Yetti milyondan. 7 milliondan Uchko'prikli qassoblar oldi. Quyug'i suyug'i mana 7 milliondan mana. Mana Qo'chqorni sifati zo'r ekan. Necha pul qildingiz? 5 million 700 ming. Tirigi bir 85 kilo chiqqan tortib ko'rmadingizmi? Tirigini tortib ko'rmadingizmi? 5 million 700 ga berishmayapti mana. Sifati zo'r ekan. Assalomu alaykum, aka-ukalar, yaxshimisizlar? Bugun biz Uchko'prik bozoridamiz. Akalar Qo'qon shahar Uchko'prik bozor. Qo'qon bo'yidamiz. Akalar Chorva bozor, mol qo'y bozor. Obuna olib yoramiz, akalar, lakalar bosoramiz videolarga akalar mana. Bozor katta Qo'chqorlar chiqib turasizlar mana. Hammasi mana. Qirg'iz paroda shikili. Mana akalar Qo'chqorlar tirigi eng kichkinasi 90 kilo. Eng kattasi 120 kilogacha semiz Qo'chqorlar. Hammasi Sirdaryodan ketdi. Boqishga ham, so'yishga ham, zotiga ham hammasiga yaraveradi ona. Mo'z o'ta katta ekan, mo'z o'ta go'shtlar ekan. Aka bular quyug'i suyug'ini 12 dan ish bilan beraverasiz. Hammasi 7,5 dan beraveramiz. Ha, 7,5 dan bo'lsa beraverishar ekan. Kilosi shu o'rtacha kilosi shu 100 kilo atrofida, 100 kilo, 105 kilodan aylanaveradi, katta kichigiga ham. 65 kilo, 60 kilodan kelib qoladi go'sht yog'i. Qassoblar bo'lsa aloqaga chiqaversin, sotishar ekan qassoblarga ham. Tirigini ham, qassoblarga ham, so'yishga hammasiga tushadi. Telefon nomeri necha aka? 91lik. 91lik. 203 0677. 0677 Qo'chqorlar yoz telefon qilaveringlar. Mana Qo'chqorlar sifat hammasi zo'r ekan mana. So'yishga ham, boqishga ham tushar ekan Qo'chqorlar mana. Mana Qo'chqorlar kamida 120 kilodan keladi, 120 kilodan mana. Hozir go'shtlar varianti ekan mana. 2 yilga 2 tash, 4 tash, 6 tash Qo'chqorlar mana. Mana Qo'chqor sotildi mana. Qo'chqor tirigi o'rtacha 90 kilo. Necha pulga oldingiz? Assalomu alaykum. 5 million 250 ga Uchko'prikli qassoblar o'rtacha kilosi 90 kilo kelib qoladi. O'sha 50 kilo mo'lroq ama. Semiz Qo'chqor ekan, semiz. 5 million 250 ga olish Qo'chqorni mana. Qassoblar so'ygani. 50 kilo mo'lroq kelaveradi. Tirigi 90 kilo, bo'yi yerdan 90 santimetr chiqadi mana. 1 yilga Qo'chqor 13 oy, 14 oylik Qo'chqor mana. Mana Idilbaymi, Arashammi 3 yilga Qo'chqor ekan 6 tash. Egasi 11 million kam bor deyapti. Tirigi 110 kilo, 115 kilo kelib qoladi. Aka, tirigini tortganmisiz? Necha kilo tirigi? Aniq kilosi necha? 120 kilodan egasi. 120 kilo. Bugun necha pulga bermadingiz? Ha, hech kim savdo qilmayapti. Qimmat aytib yuboribsiz 11 million. Kam bor ekan, 11 million kam bor ekan. Tirigi 120 kilo ekan. 80 kilo kelib qoladi go'sht olgan mana. Qo'y zotga ham yaraveradi, zotga ham, so'yishga ham, boqishga ham hammasiga tushadi. Iliklari ham yo'q ekan Qo'chqorda mana. 11 million kam bor ekan. Hali savdo qilishmayapti mana. Katta Qo'chqor ekan. Mana Qo'chqor ekan, mana hozir go'shtdor ekan mana. 7 million qilsam berishmayapti, 7 million qilsam go'sht 65 kilo kelib qoladi. Go'shtdor ekan, o'ta.
7 milyon 300'ü bermadim deyishyapti ama. 7 milyon qilsa berishmadi. Ana shu qo'chqor mana hozir tiriga tortilyapti. 7 milyonga berishmadi, 7 milyon. Qo'qonli qassoblarga mana hozir tirigini tortib ko'ramiz 7 millionga. Tishi chorik a. Sirdaryoni qo'y ekan mana. Ben buni tirigini 108 kilo ko'rdim. Obunachilar 108 kilo. Qozonni kelib Sirdaryodan qo'chqor mana 108 kilo ko'rdim. Tortib ko'raylik ishqovochilikka 108 kilo. Qorni och variant, haloqa degan yo'q ekan. 108 kilo ko'rdim, 113 kilo keldi. 113 kilo mana. 113 kilo, zo'r keldi. Qo'ylar ama o'ta semiz ekan. Hammasi mana qo'chqorlar Sirdaryodan keldi, Sirdaryodan qo'ylar. Bittasi 108, 110 kilo ko'radi, 113 kilo keldi. Tushunarli. 7 millionga berishmayapti qassoblarga. Semiz qo'chqorlar ekan hammasi. 5 milyon 600 ga sotildi mana qo'chqorlar. 5 milyon 600 ga. Tohir aka! Tortishmadi, sotildi mana. Sotilgan variantida. 5 milyon 600 ga sotildi. Qassoblar tiriga 90 kilo kelib qoladi. Tiriga 90 kilo. 50 kilo mo'lroq kilo go'sht olgan mana. Ama jonivor o'ta semiribdi ama semiz ekan. 5 milyon 600 ga Qo'qonli qassoblar olishdi mana. 90 kilo mo'lroq kilo go'sht olgan. Puli nishbir puli buni aka? Qo'chqor katta qo'chqor ekan. Tiriga shu 110 kilo kelib qoladi ekan. Yerdan bo'yi 1 metr keladi. Puli nishbir puli buni? 7,5 milyon kam bor ekan. 7,5 kam bor deyishyapti. Dehqon odam 7,5 milyon kam bor deyishyapti. Katta qo'chqor buni. 7,5 milyon kam bor deyishyapti. Bo'ldi? 9 milyon 800. 9 milyon 800 ga olishdi. Sotilgan joylar. 9 milyon 800 deb qo'ydi. Qo'chqorlar arzon mana. 1 yilga qo'chqorlar mana. 9 milyon 800 ga arzon. Mana qo'chqorni 5 milyon 700 ga berishmayapti. 5 milyon 700 ga. Tiriga bir 90 kilo kelib qoladi. 85 va 90 kilo o'rtasida ko'rdim. Bo'yi yerdan 95 santimetr chiqadi. Sifat zo'r ekan. Ama badani olago'sh ekan. 5 milyon 700 ga berishmayapti. Badani olago'sh. O'rtacha kilo 88-87 kilo chiqib qoladi. Ana katta qo'chqorni 6 milyon 700 ga berishmayapti. Tiriga bir 100 kilo kelib qoladi ama 100 kilo mana. Jasadi zo'r ekan, jicha badani ochiq ekan. 6 milyon 700 qilishyapti. Uchko'prik bozorda mana. Tiriga 100 kilo atrofida ama. 6 milyon 700 ga berishmayapti. Iyasi ozgina bor deyishyapti. Savdo bo'lib turgan joylarda. 6 milyon 700. Qassobni ish pulga olib qo'chqorchani? Endi tortib ko'rib go'shiga hisoblayman. 67 kilo. 67 kilo. Savdo qilyapsizmi? 4 milyon. 67 kilo keldi. 4 millionga bermayapti, dehqon mana. 4 milyon qilishdi. Yesa bo'lar ekan, ha? Mana savdo bo'ldi, savdo baraka bo'ldi mana. Dehqondan dehqon ketdi, katta qo'chqor mana. Baraka bo'lgan joyda mana. Uchko'prik bozorida akalar mana baraka bo'ldi qo'chqor. Tiriga 100 kilo keladi. Nechpul olindi? Nechpul bo'ldi qo'chqor? 7 milyon. 7 milyon mana. 7 milyon. 7 milyon. Tiriga 100 ming, 70 mingdan bo'ladi. 100 kilo kelsa 70 mingdan. Tirigini tortib ko'rmadingizmi? 103 kilo ekan mana. 68,5 mingdan. 100 kilo ko'rdim, 103 kilo ketdi. 7 milyonga baraka bo'ldi. Kecha o'zlari juni olingan 7 millionga Mana qo'chqor ham sotildi, arzon bo'ldi. 4,5 millionga olishdi. Tiriga bir 75 kilo keladi. 4,5 millionga qassoblar olishib bo'ldi. 45 kilo atrofida keladi go'sht, 45 kilo. 45 kilo kelaveradi. Shu qo'y arzon bo'ldi bugungi bozor. Go'sht 100 mingdan tushaveradi. Qassobni ish pulga oldingizmi? Ha? 4 milyon 450 ga olishdi. 4 milyon 450 ga. 4 milyon 450. Tiriga 70 kiloni qo'y ekan.
Ana qo'chqorni bittasi mana bunisi shoxligini. Tiriga 95 kilo. 6 million 200. Tiriga 113 kilo kelgan mana. Ba'da bak 113 kilo keldi. Bu 7 million 300, 13,5 million quyuq suv savdo bo'lyapti. 13,5 millionga berishmayapti. Ikkita sotilgan qo'zichoqlar mana. Necha pul bo'ldi ekan 3 million bu qancha bo'ldi? Sarig'i 3 million, bu ham 3 million bo'ldi. Tiriga bir 45 kilodan gap bo'ladi, 45 kilodan. 3 milliondan olishibdi. 12-13 oylik qo'chqorlar, 12-13 oylik qo'chqorlar. Va sarig'i ham 5 million 700 ga sotilibdi. 5 million 700 ga bermay turishdi. Tortib ko'ramizmi? Shu tiriga 90 kilo ko'rdim men. Yo'g'on qo'chqor. Qaysini? Mana shu tortib ko'rdingiz? 90 kilo. 90 kilo ko'rdim. O'zi va tortib ko'ramiz yana. Qachon tortdingiz? Necha? 90 kilo kelib qolasiz, uyasidan 90 kilo deyishyapti. Tamam, tortib ko'ramiz. Yur taroziga olib xizmatni berib tortib 90 kilo ko'rdim. Yur. Tiriga 80 kilo kelib qoladi. 80 kilo, 78 kilo, 5 million 200 sotilibdi. Bo'yi 90 santimetr chiqadi mana. 45 kilo yon yerda keladi. 5 million 200 sotilibdi. So'liq 75 kilo keladi. Necha pul bo'ldi akalar bu? Savdo necha pul qilishdi savdosi? Necha pul qilishdi? 4 million 300 ga berishmayapti. 75 kilo keladi. 45 kilo keladi go'sht yog'i keladi. Tiriga 73 kilo mana. Savdo bo'lib turgan joyidan 4 million 300 ga berishmayapti. So'liq 60 kilo. 75 kilo. 75 kilo. Qo'chqor savdosi bo'ladi. Necha pul bo'ldi oxiri? 61 ham yaxshi pul bo'ldi, bering. Boqilgan narsa aka. Tiriga 70 mingdan tushadi shu odamga. Shu odamga rahmat olma. Kelsa 90 kilo keladi. Tortib ko'ringlar, ishonmasangiz. Kelsa 90 kilo, 61,5. Ama mana shu 300 ming, 400 ming, 500 ming qimmat. Men misol pulga qo'yib olmayman men. 61,5 ga olmayman. Nimaga sizga ancha qimmat. Boqilgan 61,5. Tiriga 70 mingdan. Egasi hal bergisi kelmayapti. Ikkovini savdosi rosa qattiq bo'ldi. Aka, baraka bo'ldimi ikkovi? 8,5 million qilishdi, 8,5 million. Chora qo'chqorlar mana. 4,5 millionga birinchida, ikkinchidagi 4 million mana. Bittasini tiriga 70 kilo, bittasini tiriga 75, 76 kilo deb qolasiz. Salkam 80 kilo. Tortib ko'rmaganmiz bularni? Yog'mi. Mol go'shti, qo'y go'shti oshib ketib, qisir mol, qisir qo'ylarni savdosi ham chaqqon bo'lib qoldi mana. Ikkita sog'liq mana. Taroziga bo'ldimi, shunday bo'ldimi? Ish bilan taroziga qisir sog'liq. 57 mingdan mana. 141 kilo, 57 mingdan taroziga qisir sog'liqlar mana. 70,5 kilodan. 70,5 kilo. Mol go'shti, qo'y go'shti oshgandan keyin qisirlar savdosi ancha chaqqon bo'ldi. 3 million 400 ga olishibdi shu qo'chqorni, ammo oyog'i ketgan ekan. Oyog'i oldi, tiliga qiyshib ketgan ekan. Yemigan qo'chqor. Qo'ylarni kichkinaligida shunaqa qilib boqsa ham bilaman. Qo'chqorni oyog'i qiyshib ketgan, oyog'i mana. Oyog'i qiyshib ketgan. Birinchi qo'y olishda maslahat beraman. Birinchi qo'y olishda ikkita qo'liga oldi, qo'liga qarab, keyin kallasiga qarab olish tavsiya qilaman. Bu qo'yda men boqqan bilan o'zgarmaydi. Oyog'ida og'riq bor. O'sha oshom-moshomga suv to'planadi. Qiyshib, suvi qiyshib ketgan mana. Oldi qiyshib ketgan iliklar mana. 34,5 ga qassob olishni, qassobga bo'laveradi. Qassob olib buni so'yib sotib olishadi. Ammo shunaqa qo'ylar vesi ham yaxshi keladi, yengil keladi go'shti ham. Birinchi qo'y olishda shu oyog'iga oldi ikkita qo'liga tavsiya qilishni yaxshi. Tavsiya beraman, oldi qo'liga qarab olinglar qo'ylarni. 100% qo'ydan biri 30%, 35% oldi ikkita qo'li qiyshiq bo'ladi. Qishda zakda qolib ketsa ham, yem yeb bo'lsa ham shu oldi qiyshib ketadi. Oldi qo'li qiyshiq mana. Oldi qo'liga qarab qo'y olishni tavsiya qilaman. Bu tajribadan kelib chiqqan narsa bu. Novvos, necha pul bo'ladi novvos? Qanchadan qaytdi? 15 million, 15 million, 15 million. 15 million. Aka novvos necha pul bo'ldi? 350 kilo keladi, pulni so'ramabdi. Qo'chqor sotildimi? Savdo qilishdimi?
4,5 million berishmayapti. Tiriga 70 kilo keladi, 4,5 million. Ola go'sht qo'chqor mana, ola go'sht. Boqilagan mana. Ama uzun qo'chqor ekan, 4,5 million berishmayapti. Mana ikkita sog'liq, qisir sog'liq mana qassoblar olishibdi mana. 8 million 400 ga olishdi qassoblar. Tiriga 141 kilo keldi, 70,5 kilo. 4 million 200 dan, tiriga 60 mingdan tushdi, 60 mingdan tiriga mana. Sog'liqlar tiriga 60 mingdan tushdi. Nechi pullar bunda? 4,5 million ketyapti. 3 million 452 berishmabdi. Tiriga bir 45 kilo kelib qoladi. 10 oy, 11 oylik qo'chqor. 3 million 452 berishmabdi. 3 million 452. Bu nechi pul bo'ldi bu narsa? Ana ketdi ortida turadi. Nechi pul bo'ldi bu? 10 arzimi bu nima? Qo'chqor ekan. 3 million 100 ga berishmabdi. Yine balalar nechi pul bo'ldi yine bala? 14 million 200 mana. 3 ta yine 3 ta bala bana. 14 million 200 bo'pti mana. 3 ta bala 3 ta yine. Balalar qo'chqormi, sog'liqmi? İkisi qo'chqor, bittasi sog'liq. 14 million 252 beradi. 14 million 252 berib yuborishibdi. Qo'yam ko'p ekan sizda. Qo'ying. Xudo chorvaga baraka bersin. Men akam, 14 million 250. 3 ta yine 3 ta bala. Sotilganlardan mana. Assalomu alaykum akalar mana. Beshov qo'chqorni olganimga rosa 2 oy bo'ldi. O'zim qo'chqorlarni boqib turgan. Qumariqlikda dehqon baladan oladim. 3,5 milliondan oladim, 3,5 milliondan. 3,5 milliondan olganman. Tiriga bir hozir 75 kilo atrofida mana qo'chqorlar. Tiriga 75 kilo atrofida. Rosa olganimga bir 2 oydan o'tdi, 2 oydan o'tdi. Shu fevral o'rtalarida olganman shu qo'chqorlar 3,5 milliondan. O'zi qo'y bala qo'yini ko'rib turgan bo'lsangiz ham ko'ring qo'yingiz. O'zgarishmi? 3,5 milliondan olganman. Obunachilar. Qo'ylar yemda yotibdi. Ancha yeyish ham sekinlab qoldi. Jonivorlar bittasi shoqiligi sal kichikroq ichida mana. 3,5 milliondan olganman. To'kib qo'yib boqyapman mana. Qumariqlik bilan olganman 3,5 milliondan. Chorshanba bozor kuni. Shu fevral o'rtalarida edi. Jonivorlar 4 tasi raza semirdi. Bittasi har ola go'shama. Bitta kichkinasi 65 kilo, 4 tasi 75 kilodan keladi tiriga mana. Jonivorlarmi? Assalomu alaykum, obunachilar, yaxshimisizlar, tuzuymisiz? O'zimni boqib turgan qo'chqorlarim, hammasi chori, panji. Bittasi shu mana. Bugun shu qo'ylar olganimga 15 kun bo'pti. Qumariqlik hamdan bo'yda oldim. 3 million 100 mingdan oldim 6 tani. 30 million 600 ming so'mga. O'shani tortib ko'rganimizda bittasi 90 kilo, bittasi 86 kilo edi mana. O'zgarib turib baho beringlarchi mana. Mana 30 million 600 ga o'zimga boqqanini oldim. Olganimda ikkitasini tortib ko'rganman. Bittasi 86 kilo, bittasi 90 kilo chiqadi. 15 kundan masoma yeyapti. Hammasi 4 tish, 2 tish, 6 tish ama. Qo'ylar ishtahasi zo'r ekan. Shu bo'ylari yerdan 90, kilolari ham 90 kilo atrofida ama. Chori panji qo'chqorlar mana. 5 million 100 dan oldim, 5 million 100 dan mana. Olganimda 3 kilo